Shukr. Jahongir Shukurov. Men Jahongir haqida ko'p gapirganman, ko'rsatganman oldingi videolarimda. Biz Jahongir bilan hamma o'ylanib proyektini birga qilganmiz. Mendan bank yer tarafi, Jahongirdan esa proyekt, ishchilar o'sha narsalarni qo'l bilan yasab chiqish. Jahongir meni partnyorim. Jahongir bilan biz mana shu hamma proyektlarni ko'rganlaringni birga qurib, birga egalariga topshirdik. Bugun Jahongir xonadoniga tashrif buyurdik. Besetkachalar tayyor, daraxt ekilgan. Чашкалар. Вот здесь септик, yo'likin atrofi chiroyli qilib azilga qilib qo'ygan. 21-yil 1 million 200 первоначальный взнос. Ipoteka olingan summa 3,5 million. Oylik to'lov 32 ming. 32 ming. Yer sotig'i 8 sotka. 8 sotig'li yer. 200 kvadrat uy. 15 yil 1 million 200 3 million qanchadir ipoteka qilingan 32 ming. Ipoteka na твое имя olingan. Mana. Protsentli stavka shu paytda qancha? 8,5. Siz olgan 8,5 da olgansiz. Hozir afsuski Centrobank tipadan beriladigan stavka 28% mana kecha novost chiqdi. Bu degani endi 30-32% dan kam pul yo'q, короче. Ipotekaga ham boshqasiga ham. Tambur prixoshka. Buni qilishidan maqsad, kichkina bo'lishidan maqsad qishda qattiq sovuqda birdaniga eshik ochilganda uyi sovutmaslik. Bu eshikni yopib qo'ysan, bemalol ochib kirib, yechinib, keyin bu eshikdan kirib chiqasan. Sanuzel birinchi etaj uchun vanna sharoit. Kichkina bo'lsa ham. Так, дальше это лестничная клетка, lestnitsa. Endi bu xona bu xona qildi. Mana bu xona вообще menga ma'qul bo'ldi. Bu xona nima? Общая комната. Biz kun davomidagi vaqtimiz shu yerda o'tadi. Bizni yosh farzandlarimiz ko'p uchun biz eng katta xonani объединить qilib, общая комната qilganmiz. Maqsad детский уголок. Santirgan joyi. Bu yerda постоянно ballashaydi, onasini ko'zini oldida, чтобы maqsad hamma narsaga uspet qilib, nima qilish. Bu yerda ovqatlanamiz, dam olamiz. Короче, kunimiz deyarli shu yerda o'tadi.